Assalomu alaykum qo'y ishqibozlari. Mana vitamin, trikalsiy fosfat olmoqda yem uchun 100 kilosiga 1 kilo. Bunisi vitamin ekan, 34 100 milligram suvga qo'shgani, bunisi olmoqda yemga qo'shgani. Bu 5 gramdan 10 litrga ekan. Ama bitta 200 kilo siravun kepak. Kepak ichida. Bitta pachkani qo'shdik, ikkinchi pachkani qo'shsak 200 kiloga to'g'ri bo'ladi. Xudo xolasa birovlar aralashtiramiz, hammasini tayyor qilib yem berish teng taqsimlanaveradi. Xudo xolasa mana hozir aralashtirib qoplarga solib, xudo xolasa men yer yong'oq po'choqqa juda namlab turib qo'shaman. Natija yaxshi, xudo xolasa. Qo'ylarda eti kamaymaydi, ko'paysa ko'payadi. Semirtiradigan yem emas, lekin qo'chqorlarga qanaqa bo'ladi bilmayman men. Ina qo'yga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.